Avvalgida sorularimizda Toshkent viloyatida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik borasida yo'l qo'yilgan kamchilik va muammolarga to'xtalgan edik. Tanqidiy mulohazalarga nisbatan mutasaddi tashkilotlarning munosabati o'zgardimi? Kamchiliklar bartaraf etilyaptimi? Bu savollarga hozirgi lavhamizda javob olamiz. Respublika ishchi guruhi tomonidan Toshkent viloyati xalq xo'jaligi tarmoqlarini kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holati o'rganilganida qator kamchiliklar borligi aniqlandi. Viloyat prokuraturasi idoralari tomonidan mazkur nuqsonlarni tezda bartaraf etish, moliyaviy manbadan maqsadli foydalanish, uy-joy, ijtimoiy soha obyektlarida ta'mirlash ishlarini muddatida va sifatli yakunlash jiddiy nazoratga olingan. Xususan, viloyat ma'muriy markazi Nurafshon shahridagi Obod turmush mahalli fuqarolar yig'inida ishchi guruhi tomonidan joriy mavsum uchun ko'rilgan tayyorgarlik ishlari ko'zdan kechirilganida hal etilishi lozim bo'lgan ko'plab masalalar borligi ayon bo'ldi. Ana shu kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida hudud qurilish chiqindilaridan tozalanyapti. Kam ta'minlangan oilalarning kanalizatsiya tarmog'i homiylik hisobidan markaziy quruvga ulanmoqda. Ayrim uylarning oldiga ichimlik suvi quvuri tortildi. Tutash maydonlar obodonlashtirildi. Mavjud 4 ko'p qavatli uyning tom qismini almashtirish, muhandislik tarmoqlaridagi eskirgan quvurlarni yangilashga kirishilmoqda. Ohangaron tumanining Gala quduq mahalla fuqarolar yig'ini O'rta Chirchiq tumani bilan tutash hududida joylashgan bo'lib, mahalladagi 5 ta ko'p qavatli uyda 280 ta oila istiqomat qiladi. O'tgan asrning 70-80 yillarida qurilgan uylar deyarli kapital ta'mirlanmagan. Bunga xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatining moliyaviy imkoniyati bo'lmagan. Ko'p qavatli uylarga tutash maydonlar chiqindilardan, begona o'tlardan tozalanyapti. O'nqir cho'nqirlar maxsus texnika vositalari yordamida tekislanyapti. Turli xil noqonuniy qurilishlar, o'ramlar olinyapti. Necha yillardan buyon ishlov berilmagan ko'p yillik daraxtlarning shoxlari kesilmoqda. Piyodalar yo'lakchalari, bolalar maydonchalari tartibga keltirilyapti. Angren shahridan 85 km uzoqlikda joylashgan Krasnogorsk qo'rg'onida 13 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Avvalgi ko'rsatuvlarimizda shaharchaning Mustaqillik ko'chasi 82-uy ning oldida chiqindi uyumi yig'ilib qolgani tanqid qilingan. Bunga aholining e'tirozlari keltirilgan edi. Mazkur holat mas'ul idoralar tomonidan to'liq ko'rib chiqildi. Ishchi guruhi nazoratida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rishga doir qayd qilingan kamchiliklarni bartaraf etishga kirishildi. Viloyat kommunal xizmat ko'rsatishga aloqador boshqarmalarining maxsus texnika vositalari, tizim ishchilari jalb qilindi. Viloyat avtomobil yo'llari boshqarmasi tomonidan ichki yo'llar joriy ta'mirlanyapti. Asfalt yotqizilmoqda. Respublika ishchi guruhining Olmaliq shahrida o'tkazgan o'rganishlarida Oltin mahalla fuqarolar yig'inidagi 4 ta ko'p qavatli uyning holati nihoyatda og'irligi ma'lum bo'ldi. Ayni kunlarda mazkur uylar oldidagi eskirgan qurilishlar, o'ramlar to'liq buzilmoqda. 4-5 kun ichida hududdan 200-300 tonnadan ortiq qurilish chiqindilari tashib ketildi. Daraxtlarga ishlov berilyapti. Uylarning tom qismi qaytadan yopilib, fasadi ta'mirlanmoqda. Eng asosiy muammo kanalizatsiya tarmog'i tubdan yangilanyapti. Toza ichimlik suvi quvurlari tortilib, elektr ta'minoti jihozlar rekonstruksiya qilinmoqda.